kam ko'rdim mi? Qanaqa bo'lay? Zo'r, nonko. Bab shopayizki bir nomer ading-da. Nomer ading, aka, gapi yo'lak. Yo, kam. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Aka, yaxshimisiz, siz o'zingiz? Rahmat. Men ichilgan bo'lsa ham, lekin ichsiz bo'lar ekan. Qidalgan odam yaxshi ekan, lekin men boyga ehsonim bor edi, o'shani berib qo'ya qolish olam deb. Amaki, menmi? Amaki, menmi ehson sizga? Biz chin yurakdan anaqa qiladik. Rahmat. Qo'l ishlari beraymi? Yo'q, yo'q, rahmat. Yur, uka, men ichkaridan uydigilagan bu narsa olaylim. Rozi bo'lsin. Ketdi, yur. Sog'i yozadi, Allohning sog'i. Amaki, to'xtayman, ukam olib tashlaydi. Olib qo'yaman o'zim. Yo'q, yo'q, o'zim mashinam bor. Alloh razi bo'lsin. Ehsoningiz qabul bo'lsin. Mana bu kim ukam? Subhanalloh. Oga tupsi mashinaga kelgan-ku. Men uni bir qorni och qolganmi deb o'yladim. Voy